Piri Kamel ilmi talibdan so'radi. Xo'sh, mulla Husnulloh, uyga berilgan vazifalarni bajardingizmi? Ming bor uzr ustoz, uyga bergan vazifalaringizni mukammal bajara olmadim. Bunga sabab ne edi? Ayni dars chog'ida svet o'chib qolayotir. Shu sabab vazifalarimni bajara olmayotirman. Uyat, uyat, uyat. Vaz bahonalaringiz bizga o'tmaydi. Chiroq o'chganda ham shayxamda dars qilsa bo'ladi. Hattoki buyuk allomalarimiz Navoiy, Beruniy, Ibn Sino bobolarimiz ham shayxamda o'qib olim bo'lganlar. Shuning uchun elektroset ham sizdek ilmi toliblarni o'ylab chiroqni o'chirayotir. Ustoz, chiroqni o'chganligi bizga qanday foydasi bordir? Eh, nodon, chiroq o'chganda faqat miyang ishlaydi. Chiroq borligida esa dil buzar bilan telefoning ishlaydi, butam. It's all about humanity.